Markaziy bank dollarning so'mga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Ma'lumotdan to'liq xabardor bo'lish uchun videosiga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 12-sentyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 22.50 so'mga tushib, 10.955 so'mni tashkil qildi. Yevro 75 so'mga ko'tarilib, 11.050 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli 0.67 so'mga ko'tarilib, 180.45 so'mni tashkil qildi deyiladi markaz xabarida.